Endi ko'rdim o'zim o'rtoqlar, ko'rib hayron bo'lman. Qaranglar qanaqa so'ygan ekan. Qaranglar. Butini ko'rmagan ekanmi? E'tiborga olmay. Pishgandan keyin ko'rman, qaranglar. Mana. Naqasi ham qo'y. To'p. Termamni hozir azgina termamni. Prosta o'zim uchun nimagadir. O'zim ham bilmayman. Assalomu alaykum. Va rahmatullohi va barakatuh. Xush kelibsizlar Gulsara qiz maslahatlari kanal. Kecha olxo'ri teruvdim. Uni ham qo'yib yuboraman boshiga. Mana qaranglar. Dena. Qoq qilib qo'ydim. Yordimda danagini oldimda mana bunday qo'yib ustiga dok yopib qo'ydim. Pashila o'tirib tashamasin. Shunaq qilib, keyin uni yog'ochli qilib qo'ydim. Nima uchib ketmasin deb dokka shamolda. Pomidor yo'q. Boridan qoqib qo'ydim. Mana qara. Baqlajonlar o'sib yotibdi. Qovoq. Azlarim. Bugun mana qarang, men perilalarni artdim. Endi jaha zo'r qilib emas, lekin mantlar chala qoldi, ko'rdinglarmi? Sementda, sement bo'lib yotibdi. Shular sarpal bo'lsa ham bir sidini artib chiqdim, keyin endi yana bir artish kerak bo'lmasamchi. Ertaga kraska qilishadi, shu semonni ustidan qilib tashla. Endi mana ma'mi bormi? Mana bu ham semon bo'lib yotibdi. Bu necha? Hozir 40 tish limon deb. Qani qayoq qo'ydim, olib chiqib keluvdim. Qayergadir qo'ydim. Shpatel olib, shpatelmi? Ha, shpatel olib chiqib keldim. Podvoldan. Endi mana hozir zinalarni ko'rsatmaslik qana yub qo'yganmi? Ko'plar mana shunaqa zinalarni sipirib olishadi, bo'l yuvishmaydi, o'rtoqlar. Lekin men har doim yuvaman aslan. Mana bular, mana shu mana men bu yerda sement qorishgan-ku. Klonka yopiluvdi, bab semonlar sachiruvdi-da mana. Ja unaqa emas, salpal artib chiqdim-da. Chunki kuch bilan ish qilish kerak, semonlarni ancha tolqib qo'yatdi-da odam. Mana qop ketganlarni, mana yana artib tozalash kerak. Endi men devorlarga mana mana qilib kraskalar emulsiyalar oqib ketgandek. Endi bularni artib oldim. Ana chang, turpoqlar, loylar oqqan, tepani lumbas qilganda sementlar sachragan. Mana men zinadan ko'rdim, qana qilib yuvib chiqdim. Yuvaman o'rtoqlar. Ikkitasini suvli qilib yuvaman. Birinchi sipirib oldim, chunki rasyonim bo'lib yotdi. O'zi har safar sipirib o'tirmayman, shuni yuvalaman o'zi. Endi men ustalardan keyin sipirmasangiz bo'lmaydigan ahvolga keldi-da. Ana kuni ham sipirib bitta sidra sarpal nomiga artib oldim. Endi bugun astoydil mana kafellari bilan qo'shib hammasini artib tozalayman. Bu chelak anaqa ekan. Mana konditsionerdan oqat suv shunga. Mana hali hatto qurimadi hamda nam bo'lib turibdi. Rossa yaxshi yuvdim, devorlarni hammasini artdim. Endi o'zimcha ana qilib ko'rmoqchiman. Mana bitta atsetonlar bordi. Hali endi bugun charchadim endi. Mana bunaqalarni ham atsetonda artib ko'rmoqchiman. Ketsa ketdi, ketmasa qolaveradi. Mana hamma ham mana putlar endi ko'rsanglar ana bilch-bich bo'lib ketdi-da. Turpoqchay mana loy hamma ana sement mishan bo'yot hozir artib tozalarim yaxshilab o'tlarmi. Mamlarani suv oqqandan bo'lgan bular. Mayli, siz artvasiz bo'ladi. Endi mana ichkarini ko'rsatmayman. Ichkarini ko'rsatgan holda emas. Eshigi ham artganim yo'q. Prosta mana bunaqa joylarni prosta artdim. Bu atak mana qorlarni hammasini yuvib tozalab oldim endi. Birinchi qadam boshlandi. Podvalga. Endi sizlargacha ana tarilgan baqlajonimdan kompotimni ko'rsataman faqat joyidan. Bilan ko'rdinglarmi turishini? Hammasi meni kutishyapti bular. Bilmayman, ko'ramiz. Endi mablag' kuch-quvvatim yetsa tarilayman bir narsalar. Bo'lmasam yana ko'ramiz. Ana yopgan narsam hali bir talay bor. Bo'tda bor mana. Ramining tegida bor, o'vanetda bor. Oldingi yilgilar mana mamu, ana kuni yopgan 6 tadan bittasini ochdim-ku mana shunda turibdi. Baqlajon, o'rtoqlar shuni so'rabsizlar. Retseptini berib 100 marta aytaman ha o'rtoqlar. Obuna bo'linglar kanalimga, obuna bo'lsanglar chiqib keladi o'zi. Endi mana mamu kompotlarim turibdi mana. Ettimizlik mana 3ta, 4ta, 7ta, bu yoq orqasida 7ta, oldida 5ta turibdi. Olma bilan olchadan 11ta bo'ldi. Bitta shaftol bilan olmadan yopib qo'ygan. O'z bilim turibdi shaftolni olma.
ana olchalarim rossa maza zo'r chiqqan. Ozginagina shakar solib yopib qo'yganman mana o'rtog'ini qanaqa chiroyli. Mashalloh, jalqi bo'ldi ichvarish, ko'rdinglar. Hamma narsa kerak bizaga-da. Endi bu lampani tozalash kerak o'rtog'i, ancha ish bor. Beramiz kenaya deb ketishdi. Xolasa yoyilib tanna. Endi chiniga bu yoyilganini aytaman sizlar. Birinchidan ko'p narsalarni patvozga tushib qo'ydim. Ikkinchidan mana qarayman, mana bunaqa, mana kraska-praskalar ham hali bor. Voy, narixona ushlab bo'lib yotibdi. Mana bular oshxona yarim yurtda narsalar bu yerda hali. Ko'p narsalar idish to'g'ri churilgan. Xullas, qanaman, mebellar churilgan shunda yotibdi. Mana qog'oz, qog'oz bir narsalar. Hamma narsa bor xullas, qana. Men faqat men yo'qman, bu to'z men ham tushdim. Endi shuni hammasini paritkalaymiz sekin-sekin. Birdaniga emas, sekin-sekin qilamiz, xolis. Butlarni qilib berishadi hamma. Usta bo'ldi inshaalloh. Endichi menimcha kuzgani, qishgani qildiramiz. Ungacha yig'ib terib chiroyli qilib qo'ysam, xolis. Mana idishlarni ko'rsam, mana ham mebellar churilmani. Mana ustalar shu yerda qilishdi hamma ishini. Mana qolgan narsalari ha endi sekin yig'ib terib paratkalayman. Xolis. Endi bankalarga bir narsalar yoparmiz, sal turib, sal pisola qaytsin. O'rtog'lar ko'plamandan so'rayapti. Yopsa bo'laveradi, azlanib yopaveringlar. Faqat me'yori bilinglar. Yopib yurmagan narsalar bo'lsa, mana birpasini kulni uchib ketdi, ko'rasizmi? Kul, mana. Kul uchib kelgan qaytdandir. Ha, shey yonganda. Anaqa. Nima serizatsani yaxshi qilinglar, saqlashni bilinglar. Bunaqa kun issiqda ko'p o'ramanglar narsalarni. Urib qadib ko'p urib qo'ysanglar ham bo'lmaydi. Bunaqa toza tursa yaxshimi yo bilch-bilch ani turpoq chang bo'lib tursa yaxshi. Albatta, shu toza turgan yaxshi tanzlarim. Hozir ko'p ish qilgisi kelmaydi-yu, lekin baribir azgina-azgina mayli yotib olib ertadan kechgacha ish qilish shart emas. Lekin ani azgina-azgina odam o'zini me'yorini bilib, bir kunda 1 soat, 2 soat kamida baribir ish qilish kerak-da o'rtog'i. Darvoza xonalarim ko'rsatmoqchisizlar. Mana darvoza xona. Xuddi o'zidek, xuddi o'zidek. O'zi shunaqa ro'zvi edi, pastlari ham shunaqa ro'zvi edi, xuddi shunaqa qilandi. Darvozamni faqat laklashdi, kraska olib kelib bera olmadim. Borganda esimdan chiqib qoldi-da kraska. Endi keyin kelishganda kraska olib kelib qo'ysam, kanam chetlari bor, o'shlarni kraskalashadi. Mana lustralarni doda bir narsalar qilib ilib qo'ydini chiroyli qilib. Hammasi yaxshi, alhamdulillah. Mana bunaqa qilib qo'ydilar dodasi mana. To'k oldin shunda turardi-da. Mana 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 chiroyli qilib qilib qo'ydilar. Osilib yotardi shukurlari. Mana buni ham hatto kechroq qilib qo'ysam kerak, balki bilmadim. Mana. Olib kelib o'zlari qilganlar bunaqa ishlarni dodasi. Mandanchi nomer so'rabsizlar-da. Endi doda yoshlari 61 yosh. Uzoqlik bormaydilar. Hamma uncha-muncha bor yurgan joylarda ish qilganlar-da. Nima ham oynalarni aniqda xolasi endi artaman inshaalloh. Hali bu yerga bor. Oldinchi oshxonani bitirib olmoqchiman. Oshxonani artib turibsam hozir kecha mana sizlarga rolik oldimda, keyin rolik olgandan keyin mana shu bu eshigi mana tepasi qoldi. I bir sidri yana bir sidri tozalab artishim qoldi. Suvunlab ana jitki mila bor, o'shan bilan polni yuvib chiqdim. Ikkala eshik orqa oldi hammasini tozaladim. Endi mana mana eshik bormi? Nariga eshigi ham rosa yuvib tozaladim. Voy bu. Endi qancha payt yuvdi deb o'ylaysiz? Mana shu bitta eshik 1 soatdan ko'p yuvdim-da. Oldin suvunladim, yaxshilab bir sidra suvunlab birpas o'tib qo'ydim. Keyin uni suvunini yana yuvib tashab, yana yuvirib, yuvirib, mashnaq qilib, amallab, chinni chiroq qilib, oppa paxta deb bo'lib faqat bittagina anaqasi ano svarshikla tekqizmaymiz, tekqizmaymiz, tekqizib tashlashgan svarka. Mana mana eshikka ham tekqizib tashlashgan svarka. Mani endi tekqizib tashlashsa ham nima qilamiz, boshqa iloji yo'q. Endi bu eshikkachi, bu eshikka 10 yildan oshgan bu eshikka. Bu bir 15 yillik eshikda bu. Nima mana qaranglar, voy, xizmat qilib yotibdi-da.
bilmayman bari yaxshi narsa qo'yish kerakmi mana teppalari qol teppalarni ham yuvaman xudo xohlasa mana mana chetlari bor mana bitlarini ham artdim lekin ketma endi minichi ani nimada qiraman mana qilib sekin ozgina ozginada nima qilib tashlashaveradiyu tegsa tegibdi nima qilibdi deyishadi de mana penka menkalar tozalaymiz sekin sekin tozalab qo'yaman inshoh shusi mana qarang xunuk ko'rinib turadida mana qarang qarayman mana xunuk o'shlarni sekin sekin inshaalloh tozalaymiz o'rtoqlar hammasi bo'ladi vaqti bilan o'sha ikkita eshik pashti artib bo'ldim endi bu yerda oyna qol oynani hamchi bugun ikkita mana bunaqa pastlarni artib oldim mana qo'lim yetgan joylarni artib oldim orqa oldidandek hozir endi xudo xohlasa tepaga chiqib artadigan joylarim qoldi oynada ham bu eshikda ham xudo xohlasa bo'lib qoladi bugun bo'lmasa ertaga artaman keyin ular artib bo'lgandan keyin ani patologlarni artaman aristonni artaman shu bilan oshxona bo'ldi bo'ladi xudo xohlasa keyin уже uylarga o'tamiz xudo xohlasa uylar oynalari endi unaqa kiramasku faqat oynasini o'zi shishasini o'zi kir ana ularni bir sidir artib ishchalarini artib olsam bo'ldi mana bularni bolalarga arttirib oldim iltimos qilib usta bolalarga chunki balani u yerda artolmaymanda man chiqib man aytdim artib bering berdiyor dedim artib berdilar ikkita latta berdim bitta ho'l bitta quruq ko'cha tarafdan artib berdilar shu mana shunaqa qilib xudo xohlasa sekin sekin qimirlamamiz qoqa qilib qo'ydim ozgina qaranglar hali olxo'rimcha zo'r pishmabdi o'rtoqlar unaqa zo'r pishmagan qarasam ozgina terib keldim yesam ham hali nordonda endi ozgina yana bor ekan ozgina bir hafta tursinchi yana bir haftalarda yaxshi bo'lib qoladi o'sha olxo'rim telarni hammasini ani kuni borsamchi azizlarim temir tersaklarni taxlab tashlashibdi tegi shuna rahmim kelib ketdida hammasini oldimda temir tersaklarni olib tiylarini o'yib sug'orib qo'ydim chiroyli qilib ancha bo'ldi unga ham уже ikki hafta bo'ldi manimcha o'qiganim undan keyin hali sug'orman endi sug'oramiz xudo xohlasa manalarni bugun hamma gullarimni qolganlarini ham sug'orib chiroyli qilib qo'ydim va mana qaranglar usta borida mana shunaqa ishlagacha zo'rg'a zo'rg'a umuman pashta qilmayotgan hisobda ustalar ketdimi mana sekin sekin hamma yoqlarni parakka qilib qo'yaman mana bu yerda dadasi o'yib berdilar birov manga yozib yuboribdi Gulnoraxon shu yerga avgustda yozib yubordilar mana shu yerizga ukroplar kashinchilar kelib qo'ying debdilarda inshaalloh harakat qilaman harakat qilaman xudo xohlasa o'zimga ham rosa yoqadi endi xudo xohlasa mana qalay tannovi suvlari ham bu yoqqa oqmaydida ariqdan oqib chiqib ketadi inshaalloh butla hamchi ani oldinlaricha tannovi suvi oqardida butla loy bilch bilch bo'lib yotardida endi xudo xohlasa tannovi suvlarini u yoqqa oqizsak butimiz ham saramjon bo'lib turadi chiroyli gullarimni qarang yana qaranglar qaygacha bordi mana bu yoq gullarni ekib tashladim bo'sh tuvaklargada hozir mana mana uchtasiga ham ekib qo'ysam hali harakat qilmadim unga hali vaqt bo'lmadi ochilib yotibdi sariqlarni alohida qizillarni alohida qilib ekdim o'rtoqlar mana manim ekib qo'ydim petuniyam o'smadi o'rtoqlar petuniyam o'smadi mana bularni kecha sug'ordim chiroyli qilib hammasini joni kirdi mana o'sish va sug'orish kerakda qarash kerak o'rtoqlar mana bilan sal chopib to'g'irlash kerak hamma sekin sekin ozginadan ko'plar aytyaptida qayerdan olasiz Gulnora opa shuncha kuch g'ayratni deb kuch g'ayratni g'ayrati rosa ko'p kuch yo'q o'rtoqlar qaynonamlar xudo rahmat qilib aytardilarda voh kuchim bo'lgandan ko'ra g'ayratimni olmaysanmi dirdilarda mana shunaqa shunaqa yaxshi ko'rardilarda подвижный ayol edilarda qaynonamlar judayam tez harakat qilardilarda mana shunaqa hamma narsaga anaqa bo'lib turardilarda mana buni mana buni mana buni qilgim kelyapti deb anaqa qilib keyin biza oyi qilmaysiz siz tegmanglar manga manga tegmanglar dirdilarda oyim xudo rahmat qilsin qaynonamlar joylari jannatda bo'lsin oxiratlari obod bo'lsin mehnatkash ayol edilar hozir unaqa biza unaqa mehnat qilmaymiz lekin ularga o'xshab aybo ularni qilgan ishlari o'zimni onam ham shunaqa edi ertalab to'rtda turardilarda o'zimni onajonim kechgacha уже sakkizda yotib uxlardilar ertalab to'rda turib kelinlar turguncha hovlilarni hammasiga suv sepib sipirib tozalab kirlarni yuvib katta parda boylab olardilar
kirlarni yuvib, choylarni qo'yib, hamma saramjon qilib qo'yardilar-da, 7 gacha shuncha ish qilib qo'yardilar-da onajonim. Joylar jannatda bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin, juda mehnatkash edilar. Kirlarni ham yuvib qo'yardilar, hamma saramjon qilib qo'yardilar-da. Adam o'zimi, otam turishlari, hamma choy, poy, hammasini tayyor qilib qo'yardilar onajonim. Shunaqa mehnatkash ayol edi. O'rtoqlar, bu yil uzumimiz umuman bo'lmadi. Har safar aytaman, aytmayapmiz-da. Umuman uzumimiz bo'lmadi, kasal tushib ketdi. Mana qaranglar. Mana nima bo'ldi? Oldingi yil eselar ham yevdi. Bu yil umuman kasal, mana qorayib yotibdi o'rtoqlar. Umuman bor, lekin kasal hammasi mana. Bilmayman nima. Keyincha mana mamnaqa bo'lib, baylari anaqa bo'yapti. Sarg'ayib, to'kilyapti rostdan. Pastlarni ana kun tozalab chiqdim. Teppalari mana shunaqa. Pastda ham qurganlarni terib chiqdim. Mana teppa deganlar ham qurib mana shunaqa bo'yapti. Yo ancha suvsiz bo'lib qoldimi, yo o'sha kuni men bitta ishlashganida ozgina xafa bo'ldimi, shotdirasi ish qilishdi-ku ustalar. Shunda xafa bo'ldim o'zim. Lekin o'zi ma'mulari boshidan bo'lmadi donlar. Uzum yaxshi de, O'zbekistonga rostsam uzum yaxshi azizlarim. Bu hovlinichi ana qaym ekkanmiz sizga. Nima edi oti? Chiman bostirganmiz deb o'tgan. Keyin qaraysiz, u chimmi ishi bu ma'mularni ishidan ko'p ekanda, agrotni ishidan ko'p ekanda. Voy uni har sug'or, uni o'r, har hafta o'sib ketar ekan. 2 hafta o'rmasangiz, bu iz baror bo'lib ketar ekan. U deb chimmi dedi. U ani mayda o'tin emas, chim bostirgan dedi. Ani mundan anaqa deb olib kelib chim bostirdi dedi. Va keyin ikki lapatga o'yib olib tashadi-ku. Va qo'ying bu bo'lmabdi bizga kelmas ekan. Bunga uni o'r, sug'or, o'r, sug'or. Keyin har o'rganingizda shunaqa hid chiqadi, o'tdi hidi. Odam prem dimoqlarni yirtib yuboradi dedi-da. O'tkir juda ham hidi. Yo, bo'lmabdi. Undan ko'ra mana bunaqa qo'yib tursan agarotimiz o'zimizni oling, ota-onalarimiz uydagi. Mana bunaqa gullar, ana baqlajon, balgarilar. Pomidorim ham solgan o'rtoqlar. Bilmayman, pishsa ko'rsataman, esimdan chiqib qolmasa. Endi vaqtga qarabdi. O'sha mayli, kaltagini rolik qilaman, yana ko'payib ketdi o'rtoqlar, mayli. Hammangiz sog' bo'linglar, joningiz omon bo'lsin. Birinchi navbatda vatanimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Bolalarimiz sog'-salomat bo'lsin, navralarimiz ham hammalari sog'-salomat bo'lsin. Allohim harli kunlari ko'p bo'lsin. Doyoq-doonda hammamizga birinchi navbatda Allohim insof berib, iymonimizni mustahkam qilsin. Har bir qilayotgan ishimiz, yaxshiligimiz ham, yomonligimiz ham o'zimizga buyuradi. Bilasizlar buni. Hammamizga eng yaxshi, xayrli kunlar, xayrli ishlar nasib aylasin. Allohim o'zi to'g'ri yo'lga boshlasin. Allohim o'zingga tavakkul qildim, o'zing to'g'ri yo'l ko'rsatgan, o'zingdan o'zga bizaga yordamchi yo'q. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Buni sizlarga azizlarim, men qarayman. Hay toba. Men ham shunaqa qilib qo'ysam bo'larki, joy yo'q menda, joy. Ha? Mana buni qarang, vashsha. Lekin bu hamma joy bunaqa o'smaydi-da bu gul. Eng qizig'i. Gulga qo'li yaxshi. Yo, mana shu gulni eksiz ham shunaqa o'smaydi. Mana men ekkanman-da, bunaqa. Bunaqa bo'ladi menga. Joy yaxshimi, yo'qmi shunga? Vashsha boshqachada. Hamni hamma o'stira olmaydi, ferskini mana ma'mula bor-u. Giranni mamnaqalarini prostoy o'suradi, mamnaqalar qiyin o'zi. Ajo. Ma'mula ham esa o'lib qoldi meniki. Mamnaqam o'stira olmadim. Petuniyani o'sta, a? Yo, men petuniyam. Petuniyam o'lib qol, qaranglar, giranlar nechchi xil o'rtoqlar. Voy, ma'munisi vashi bu ana burun eka deganlarmi, vashi boshqacha ekan. Qaray, men bagi chiroyli ekan vashi umuman. Petuniyalarni qarang o'rtoq, men umuman o'stira olmadim petuniyalarim. Rosa hidi zo'r de, mana shu petuniyani. Uy, ma'mun nima ekan ma'mu? Tuba. Boshqacha gul ekan yo petuniyammi? Ey, ma'mun nima? Xurshidi ma'mun qanaqa gul? Xurshidi. Ma'mun qanaqa gul? O'sha kuni olmanman de. Ma'mma gullar bor. Mana ma'mun nima gul? Ramashka. Mana shunaqami? Mana bittasi ham bor, oqi bor edi, shuni qotdim. Ma, ha, mana ma'mumi. Ha. Asalligini. Ashcha. Baqlajon ma'm. Jo anorlari sisobdi.
olmalar sotdi. Goldenmi? Ma'mining goldenmi? Esimedenka. A 5 yildizmi voy?